Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Avto O'zbegim hamda kanal admini Shuhrat. Bugun Sergeli moshina bozoridamiz. Yaxshi yaxshi Labolar narxini video davomida sizlar bilan ko'rib boramiz. Kamtarona mehnatlarimizni qo'llab-quvvatlagan holda videoga like bosib, kommentariy yozib, kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Telegram kanalimizdan linkini pastda qoldirib qo'yamiz. Sotib oladigan yoki sotiladigan mashinalar bo'lsa, объявление berish hozircha mutlaqo bepul. Yangiliklarni hammasini Telegramda kuzatib borasizlar. Demak, biz videoni boshladik. Hop, akalar, bizda navbatdagi Labo mashinasi. Mashinamizning ishlab chiqarilgan yili 2013, пробег lari 169 ming yurgani halol, xudo xohlasa. Salon holatlarini ko'rishinglar mumkin. Чехол lari bor, полик lari bor, mexanika коробка bu. Корейский ekan, aka, bu. Ha, корейский, aka. Tablolari заводской mi? Ha, shunaqa bo'lishi. Tablolari mana ko'rishinglar mumkin. Konditsionerlari bor. Boshqacha konditsionerlargacha bor ekan mashinamizni. Электронный стеклоподъёмник lar. Mashinamizni balon holatlarini ko'rishinglar mumkin. Yaxshi holatlarda turibdi. Краска sichi, aka, buni? Краска si o't-bo'tida bor. Краска si o't-bo'tida bor, a? Hop. Bortlarni ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Bortini bitta ochib ko'rsatinglar, aka. Холодильник mi bu? Ha. Bort holatlarini ko'rishingiz mumkin. Bu nima, panel nima deydi buni? MDF. MDF mi? Ana o'ziga kelib bemalol ko'rib olishsa bo'ladi, xudo xohlasa. Tayyor mana shu holatida olganmiz-da, nima qilinganini aniqini bilmayman. Gazlari bormi? Ishga olingan. Propani bor. Propanda mashina. Hop, aka, buni narxichi? Narxi 7,5 so'roqmiz. So'rayotganingiz 7,5. Avto O'zbegim kanalidan telefon qilyapmiz deyishsa qancha qilib berasiz? Gaplashamiz, savdosini qilamiz. Chiroyli скидка lar qilib berasiz. Nomeringizni aytib yuborasizmi? 94lik 94lik 110 4 110 77 77. Ismlari? Zafar. Zafar aka. Arenda variantga chiqmaydi, faqat Yo'q, naqdga. Bo'ldi. Mashinamiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi, akalar. Bosinglar. Hop, akalar, bizda navbatdagi Labo mashinasi. Mashinamizdan ishlab chiqarilgan yili 2023 ga 24 ekan. Пробег lari 31 300 kilometr ekan. Xudo xohlasa yurgani halol. Mashinamizning salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Чехол lari yo'q ekan, полик lari bor ekan. Mashinamizning metan gazlarigacha bor ekan, akalar, ko'rishingiz mumkin. Balon holatlari ham yengidek bo'lib turibdi. Mashinamizning bortlarini ham bitta ko'rsatib yuboramiz. Bu shani sendvich panelmi nimadir deyiladi, shunaqami? Ko'rishingiz mumkin, akalar, bortlari o'zinglar kelib tag'in bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa materiallari yaxshi. Mana teglari ham unaqa aniq qilib ketmas ekan, a? Yuk ortganda ani Yo'q. Qishib. Yuk ortib ishlatilgan mashina. Necha tonnagacha ortgansizlar, aka? Aniq esimda yo'q lekin. Mana shu yonimizda ishlagan. Xo'p, metan gazlari bor mashinamizni. Metan gazlari bor. To'rtta yaxshi holatda. Mana bu tani sanduqlarigacha bor ekan, a? Narxi, aka, buni? 8,5 so'roqmiz, kelishtirib beramiz. 8,5 so'rashayotgan ekan, narxini kelishtirib beramiz deyishyapti. Xudo xohlasa telefon qilsanglar, chiroyli narxlarda baraka qilsanglar bo'ladi. Xo'p, nomeringizni aytib yuborasizmi, aka? 94lik 94lik 77 77 710 110 110 77 77. Ismingiz? Zafar. Zafar aka. Xo'p, через bank ham chiqarib olishsa bo'ladi. Yo'q, faqat Faqat naqd. Yo'q, bo'lmaydi. Через bank bo'lmaydimi? Mashinangizni kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Краска si top-toza. Xudo xohlasa top-toza ekan. Bosinglar, akalar. Akalar, bizda navbatdagi Labo mashinamiz. Mashinamizdan ishlab chiqarilgan yili 2025, пробег lari 0 ekan. Batafsil ma'lumotni akamiz beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akaxonim, charchamayapsizmi? Siz Labo 25 nomligiga shu справка chiqadi. Yangi metan gazlari bor 65 talik, итальянский заправочный larda yaxshi komplektatsiya qo'yilgan bunga. Refrigeratorimizda sendvich panel 7,5, плотность i 43. Buni ko'pchilik bu sohani ichida yurganlar tushunadi. Ya'ni zichligi, плотность i bu mustahkam, -10 gacha bemalol ishlab beradi. Холодильник imiz Corona Klima, original Xitoy. Bu komplekt bo'ladi, -10 ga tushadi bemalol. Нержавейка larimiz 201 marka. Qalinligi 1,5 bo'ladi. Российский furnitura, qulf kalit, plombalar ham ilsa bo'ladi. Yon tomondan bitta qo'shimcha ish qilingan. И keyin mana orqa tomonni ham ko'rsangiz bo'ladi. Защита lari bor, ya'ni orqa tomon Labon защита si bu. Eshigimizni и ichini mana refrigerator. Refrigerator agregatimiz ham kattasi qo'yilgan bunga. -10 qiynalmasdan ishlaydi. Salonga ham. O'tganmi? Yo'q, salonga o'tmagan. Salonga o'tmagan. Bortda o'zini bemalol -10 da qiynalmasdan metanda harakatlansa bo'ladi. Metan Qo'llari- bor ekan. Нержавейка, vibritsli bo'ladi. Mustahkam. Sendvich panel hamma joyi qalinligi 7,5, faqatgina orqa tomon ishiga 5lik, ya'ni vakuum bo'lishi uchun, havo chiqib ketmasligi uchun qilingan. Metan gazlari ham zavodda hech qanaqa holatini kesmasdan orqa tomonga qo'yilgan. Benzin baklar joyida qo'ygan. Запаска sichi? Запаска endi qo'yilmagan, chunki sig'maydi. Benzin bak ham qish kunida kesilmagan hisobiga to'liq ketaveradi benzin. И mana замок larini hamma narsasiga, detallarga ahamiyat berilgan. Bu mustahkam bo'lishi uchun ertaga ochib yopganda o'ynab ketmaydi, chiqib ketmaydi. Xo'p, keyin yana bitta variantimiz bor, Labo haydalgan. Mana 2024, 27 ming yurgan. Metan gazlari 13 diska ballonlarda turibdi. Bu avtomobilimiz borti yangi, bort yangi qilingan, ichi alkafon, pollari bunda ham vibritsli bo'lgan. Yon tomonda qo'shimcha eshik, защита yashiklari mavjud. Eshiklarni ham ko'rsatib boramiz. Ha, yon tomonda. Yon tomonda ham eshiklari bor ekan. Balandligi 1,5 bo'lgan, ulov tushmagan bunda. Alkafonimiz целый mana. Atrofi нержавейка. Ballonlari ham yangi ekan, a? Ballonlari yangi. Bu anaqasi yo'q ekan buni. Mana bu холодильник nima? Холодильник yo'q. Bu сухой смесь mahsulotlarini tanish uchun mo'ljallangan. Холодильник siz arzonroq variant xohlaganlar 2024. Salonlarni ham bitta ko'rsatib boramiz. Salonni quplov manimcha hozir kalitini olamiz. Saloni Ha, mayli, bundoq ko'rsatib o'tib ketaveramiz. o'zi holatida. Salonlari ham mana чехол lari bor ekan, mashinamiz ham полик larigacha bor ekan. Bu Hali yangi. yangi bo'lganiga ko'rishingiz mumkin. Masli bo'lib turibdi. Hali mashinamizda hop narxiga keladigan bo'lsak, aka, qancha so'rayotganingiz qancha, mani obunachilarimga qancha qilib berasiz? Hop, 10 800 ga 8800 so'rayapmiz. Telefon qilib so'rab beramiz yana. Chiroyli скидка lar qilib berasiz. Через bank ham chiqadimi? Yo'q, faqat naqdli. Faqat naqdga. Endi berasiz. Yo'q, nomligiga. Nomligiga chiqadi. Xudo xohlasa. Hop, nomerlari Shu yerda yozilgan. 99lik 783 76 54, 95lik 555 00 65. Ismlari? G'ayratjon. G'ayratjon aka. Mashinalarimiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi, akalar. Bosib yuboringlar. Navbatdagi Laboyimizda sandwich panel, bu ham faqat narxi arzonroq и -5 agregat refrigerator установка qilingan. Tayyor metan gazlari bor, 65 talik, yaxshi komplektatsiyada bunga. Komplektatsiyasi full bir xil 201 нержавейка markalari, yonida qo'shimcha eshik, защита lari ham bor. Mana. Yonlarida eshiklari bor ekan, sanduqlari bor Защита si ekan. Moshina 2025 nomiligi chiqadi, shu справка bu ham. Faqat narxi arzonroq, ikkiga -5 bu. -10 emas. Narxi qancha qilib beramiz, aka? O'zi narxi 10 300 so'rayapmiz, siz nomingizdan chiqsa, подписаться bo'lishgan bo'lsa, bir chiroyli narxda qilib beramiz. Bo'ldi, xudo И xohlasa. keyin poliga hali нержавейка qilinmagan. Нержавейка siz narxi bu. Agar kim xohlasa, нержавейка larni qilib beramiz o'zimiz chiroyli qilib. Keyin yana bitta narsani aytib o'tamiz. Bort xizmatlari, metan gaz xizmatlari ham bor akamizda. Xudo xohlasa, nomerlarini aytamiz hozir videoni oxirida. Xudo xohlasa, nima xizmatda bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Hozir nomerlarni aytaveramiz. Nomerlari hop 99 783 76 54, 95 555 00 65. Ismlari G'ayratjon. Kimga mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, yo mana shunaqa chiroyli, yaxshi Labo mashinalar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi, akalar, bosinglar. Akalar, bizada navbatdagi Labo mashinamiz. Mashinamizdan ishlab chiqarilgan yili 2025, xudo xohlasa. Ishlab chiqarilgan yili 2025, пробег 0. 3 kun bo'libdi mashinamiz chiqqaniga. Mana пробег larni ham ko'rishingiz mumkin, akalar. Xo'p, salon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Hali mast bo'lganiga чехол полик lari yo'q. Mashinamiz benzinda. Bortlarni ham ko'rishingiz mumkin. O'zinglar mana bu bortlarni, mana bu tentlarni qildirib olsanglar bo'ladi. Xo'p, mashinamizning tannarxiga keladigan bo'lsak, tannarxi nechi pul, aka? 7650 davom. 7650 deyishyapti, xudo xohlasa. Chiqsa, Avto O'zbegimdan chiqsa, xudo xohlasa chiroyli скидка larni qilib beramiz deyishyapti. Faqat naqdga sotiladi. Через bank, Bank qilib beramiz. Через bank ham bemalol qilib olsa bo'ladi, xudo xohlasa. Nomeringizni aytib yuborasizmi? 94 94 892 55 55 00. Ismlari? Ozod. Ozod aka. Mashinangiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi, akalar. Bosinglar. Akalar, bizda navbatdagi Labo mashinasi, mashinamizdan ishlab chiqarilgan yili 2025, пробег 0, xudo xohlasa qolgan ma'lumotlarni akamiz berib o'tadilar. Tint qilingan, pardali tint bilan ichlari poker qilingan, sifatli qilib, ichiga poker qilib, mana gazi bor 65 talik, запаска Gazlarigacha bor ekan. qo'yilgan. Mana ko'rishinglar mumkin. Запаска lari ham аккуратный qilib qo'yilgan ekan akalar. Gaz balon qo'yish uchun teshilmagan mana boltlari. O'zi gaz qo'yganda ko'pchilik teshib yuboradi, manimcha. Shunaqa teshiladi. Teshmasdan qo'yilgan. Buni ham yonlari sanduqlari bormi? Sanduqlari bor. Tayyor mashina. Olasizlar, hadiysizlar faqat akalar. Hadislar. Biz ko'rishdik. Dokumentlari tayyor, dokumentlari. Hech qanaqa yagona darchaga borib yugurib qilib o'tirishmaydi. Yo'q. Tayyor mashina olasizlar, notarius qilamiz, haydab ketaverasiz. Narxicha. Narxi 8950. Avto O'zbek nomidan telefon qilishsa, Kelishib beramiz. Chiroyli qilib скидка lar qilib berasizlar, xudo xohlasa. Nomerlari? 94 892 55 00. Ismlari? Ozod. Ozod aka. Mashinamizga kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Bu через bank chiqmaydi. Yo'q, Через bank faqat naqdga. Bosinglar akalar. Yoki Vikup. Bor. Vikup ham bormi? Vikup ham. Vikupga ham bosib yuborsanglar bo'lar ekan akalar. Qadrdonlarim, bugungi videolarimiz ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Video oxirida nima deymiz? Oltin boshinglar omon bo'lsin. Musofirdagi akalarimizga vatanimizga eson-omon qaytib kelinglar. Joninglar sog' bo'lsin. Kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqmadi deb o'ylayman. Pastda Telegram link. O'sha gap, nima xizmatda bo'lsa aloqadamiz. Joninglar sog' bo'lsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.